72. hikoya: o'limdan qutulib bo'lmaydi. Hazrati Sulaymonning yonida bir odam o'tirar edi. Shu payt Azroil alayhissalom odam suratida orqadan keldi. O'tirgan ul shaxs: "Bu odam kim yo Nabiy Alloh?" deb so'radi. Hazrati Sulaymon alayhissalom: "Azroil", dedi. Ul shaxs payg'ambarga: "Meni tezda bu yerdan uzoqlashtir. O'lim farishtasi mening jonimni olmasin." Hazrati Sulaymon alayhissalom shamolga amr etdi, u Hind diyoriga ul shaxsni olib bordi. O'lim farishtasi darhol u tushgan yerda kutib oldi. Chunki o'lim farishtasi alayhissalom u odamni ko'pdan kuzatib yurardi. U odamning jonini Hind tuprog'ida olishga amr etilgandi. U Hazrat Sulaymon huzurida bo'lgani uchun o'lim farishtasi uning jonini olmadi, sabr etdi. Odam qo'rqib u yerdan qochdi, lekin o'limdan qutula olmadi. O'lim farishtasi uni kutib oldi va o'limdan qutulib bo'lmaydi deb aytdi. Izoh va o'git: yer yuzida o'limdan qutulgan odam yo'q, bo'lmaydi ham. Har bir jonlining o'lim vaqti yetganda o'lishi bir haqiqatdir. O'lim insonni agar u bir qoya teshigiga berkinsa ham topadi. O'limdan qutulish yo'q, bo'lmaydi ham.